Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun men sizlarga o'zbek milliy taomi bo'lmish osh tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga go'sht, ixtiyorga xohishga ko'ra dumba yog'i, ziravorlar, guruch, sabzi, piyoz, nuxot hamda yog' kerak bo'ladi. Nuxot ham xohishga ko'ra, xohlamaganda qo'shmasa ham bo'ladi, ta'mi endi kimga qanaqa bilmadim, men qo'shaman har doim. Xo'p, ishimizni nimadan boshlaymiz? Xo'p, qozonimizga yarim chumch yog' solamiz. Manda dumba yog'i ko'proq bo'lgani uchun semchka yog'dan kamroq qo'shdim. Shu uni ham yog'i chiqib, o'rnini bosadi. Xo'sh, qozonga dumba yog'ini birinchi qarishni boshlaymiz. Mana buni qizartirib qo'yib olaman. Shundan keyin go'sht solamiz. Xo'sh, mana sizlar buni qizartirib ham oldik. Endi sekinlik bilan go'sht solishni boshlaymiz. Ehtiyotkorlik bilan, yog' sochib ketmasligi uchun. Xo'sh, mana go'shtni ham solib oldik. Xo'p. Endi qizartirguncha qovuramiz yaxshilab va bu orada biz sabzilarimizni namlantirib boshladik, deyarli erib qoldi. Mana azizlar, go'shtlarimizni ham qizartirib oldik. Endi bunga qarab qilib ko'rilgan piyozlarimizni ham qo'shib olamiz. Xo'sh, mana azizlar, piyozimizni ham solib oldik. Endi buni tillarangiga kirguncha qizartirib pishirib olamiz. Mana piyozlarimiz ham tillarangiga kirib oldi. Endi sabzilarni ham solsak bo'ladi. Mana sabzilarni ham solib oldik. Endi buni og'zini qozonimizdan og'zini yopamiz va sabzini yaxshilab qovurib olamiz. Mana azizlar, sabzini ham yaxshilab qovurib oldik. Endi ustiga qaynagan suv qo'shamiz. Shuningdek, suv qaynatib qo'ygandim. Shuni endi solamiz. Biroq sabzini cho'kuncha solaman men. Hamma xil soladi. Endi ko'proq qovurib, ko'proq qaynatsa, shu sabzini mana shu holatda shunchalik shirin bo'ladi. Va buni ketidan endi nuxot hamda ziralarini yaxshilab yuvib olganman, solib olaman. Ziravorlarni ham solaman. Va shu masamizni yaxshilab aralashtirib, yarim soat yana qaynatib olamiz. Mana yarim soat davomida yana sabzimizni pishirib oldik. Endi ustidan guruchni solamiz. Mana guruchni ham solib oldik. Endi buni ustidan tekis qilib suv solamiz. Suv miqdori qancha bo'lishi kerak? Guruchni ustidan barmoqni masalan 3 ga bo'lingan deb hisoblasak, shu bitta bo'lagichalik suv solish kerak. Barmoqlarni tiqqan paytingizda bitta bo'lagichalik yetish kerak suv sathi. Suv solingandan keyin gazni tagini sal balaroq qilamiz. Mana shu suvi shimib olgunicha yaxshilab qarab turamiz. Ora-orada ko'lab qo'yamiz. Buni ham ko'rsatib boraman video davomida. Xo'sh, oshda mana suv sathi pasaygandan so'ng buni ag'darib to'nkaramiz, ya'ni guruchni pastdan olib aylantirib tepasini yuziga qilamiz. Xo'sh, bu qanaqa bo'ladi? Mana kapkirni suqamizda guruch turgan joyidan ushlab, faqat guruch turgan qismini olib aylantirib tashlaymiz. Ozgina sabzilar chiqib qoldi, hech narsa qilmaydi. Mana shu hamma tarafini shunaqa o'girib aylantirib chiqamiz. Mana ag'darib chiqqanimizdan so'ng hamma oshni guruchini o'rtaga to'da qilib tog' shaklini yasab olamiz. Ana tog' shaklini ham yasab oldik. Endi har joylarini suqib ochib, tagigacha ochib olamiz. Men bu uchun xitoyliklarning milliy ovqatini yeydigan bu chopstikdan foydalandim. Sizlar ham masalan oddiy chopni yaxshilab yuvib, shunaqa qilib mana ochsangiz bo'ladi. Har joydan ochib dumaloq qilamiz, chop ichidagi bug'lari, suvlari bug'lanib chiqib ketadi. Mana shunaqa qilamizda. Mana har joydan uyum-uyum qilib teshib qilib ochib oldik. Tagidagi suvlari juda bug'lanib chiqib ketishi uchun. Ya'ni endi o'sha chiqib ketish bu jarayoni chiqib ketishini kutamiz, suv kamayishini kutamiz va yana bir ag'darib olib, keyin damga qo'yamiz. Suvi yaxshilab parlan ulangandan so'ng ag'darib oldim yana. Mana endi uni yarim soat, 20 minut damga qo'yamiz. Qopog'ini yaxshilab yopib, havo kirmaydigan qilib yopamiz yaxshilab. Mana azizlar, oshimiz ham tayyor bo'ldi. Bizning uydagilar sal yumshoqroq osh yaxshi ko'rgani uchun men doim shunaqa osh pishiraman. Hammalarga yoqimli ishtaha. Ishtaha tayyorlab ko'ringlar.